Mana. Yo, unda ham aytib o'tay birdan shuncha qog'ozni oldi. Mana shu aytavering, 3 oyda beradi, aytavering. Ha. Rustam akadan mana 795 Cobalt oluvdim men. 50 million berib oluvdim. Man texpasportni kreditim to'lanmaganligim uchun man akam oldiga keldim. Hozir qaytarib beryapman. Tilxatni. Mana tilxatlari Rustam akam o'zini. Bu oilalarniki notariusdan o'tgani. Aka bilan kelishdik. Men oling aka, 3 oy ichida 10 million so'm qilib beraman dedilar. Men roziman shunga. Aka ham shunga rozi bo'ldilar. Bo'ldi. Boshqa hech qanday anavi yo'q man tomonga, man mashina kaliti aka olib kelib taylab ketyaptilar. Sizdan menga muammo yo'q edi. Men tinchlikda Mana bo'ldi. o'zim. Nima bo'ldi aka, to'g'risi hamma har tomondan qissa bo'ldi. Bo'ldi aka, manga hech qanday pretenziya yo'q. Familiya, ismingiz nima edi? Bo'ri Bahriddin aka. Bo'riddin Bahriddin aka. Bo'ldi akajonim. Xo'p. Ishlayman. 49,5 bo'lsa 300 ta ishlaymiz. 9 ming. Hozir bilan chiqarib qo'yilgan. 49 million ровно taylab, e? Tushmaydi. 5. 13,5dan o'tmaslik kerak. 13,5 dan o'tmay aka. 13,5 dan 3 ta taylasang. 13. Ko'paytiring 13 ta. 13 300dan. 13 million 500 dan ko'paytiring. Uch marta taylasang. Ha, 13 milliondan tayla. Yo'q, bitta 13, ikkita 13,5 ni tanlash kerak. 49 tanlash kerak, ha? 3 ta 13 taylaysan. 10 milliondan 4 ta. Mana. Nikoh tuzgan dalolatimiz maniki bu? Ha, shuni orqasiga shuni urgan orqasi, ekan. ha. Nega deyapman. Maniki. Ayting, Bo'ri gapiring. Bahriddin Baxtiyor o'g'li Istam akadan, Istam Qurbonovdan mana 795 oq Cobaltni oluvdim. 50 million so'm pul 50 beradi. million so'm berib oluvdim. Kreditim to'lanmaganim uchun man akani oldiga keldim hozir, kalitini topshirdim. O'z xohishim bilan, roziligim bilan aka bilan kelishdik. Aka 3 oy ichida 10 million so'm beraman dedilar. Men shunga roziman. Shu 50 milliondan 10 million qaytarib beraman dedilar. 24 aprel bugun. 24 aprel kuni aka bilan kelishdik. 2025-yil. Ayting. 2025 yil 24 aprel kuni akaga topshirdim men. Aka 3 oyda ichida shu 10 million qilib beraman dedilar. Bo'ldi aka. Hech qanday menga e'tirozingiz yo'q, hech qanday nimangiz yo'q. Bo'lib qolsa, ana aka o'qing, yozing. Yozilgan narsam Tiniq ko'rindimi? Tiniq ko'rindi, mana. O'sha tilxat 50 millionlikniki. Aka yirtib kelyapti o'zlari. Tamom. 24 aprel kuni. Mana bunisi, mashina kaliti, mana mashina.